Кеген қабір, қабірді мысалы үшін жаннат бағларынан бір бағдым, екі дозақ чағларынан бір чағдым деген нәрсе де, ұстаз мен қаны бір инсан ла илаха илаллах үстіде олардан өтті, бәкен гүнәх қой. Унге қабірді көрсетіп қойылады деген жайы, әбәди кетеді деген жайы болады ма, екі уақытыңша бара деген жайы көрсетіп қойылады. Әбәди жайы көрсетіледі. Әбәди жайы көрсетіледі. Деп ла илаха илаллах үстіде кеткен болса, иншаллах бір күн келіп әбі жәннәтке болушы бар. Кеген ең көп қиындаған нәрсе мені со жаннат бір бақ дейді енді. Егер Роббымыз Азза ва Джалланы көрмесе, енді мехмандарчылық келіп мезбанын көрмеген деді енді бір анаға. Егер мынаға ұқсатсам өз наурындыр. Хәмме көреді ме жаннатты? Жоқ, көрмейдіген тайфалар да бар жаннат. Көрмейдігендер бар. Аллаһны көріш жаннаттағы ең алый мақамға насип қылады. Көрмегенде ғылли ғашли болмайды ма? Қанақа болды, ұстаз? Енді жаннатқа кіргенде ғылли ғаш қалмайды. Жаннатқа ең ақыры кірген адам ойлайды ки, жаннатты ең алый мақамыда мен болсам керек деп ойлайды. Жаннатқа ең ақыры кірады, жаһаннамдан шығады ол. Жаһаннамдан күйіп, hamma günahları tugab, qorayib, Alloh taolo uni cho'miltirib, sekin tashqariga olib chiqib, jannatga borguncha ancha hikoyasi bor uni. Sahih rivoyatlarda kelgan. Oldin jahannamdan chiqarib, jahannamga qaratib qo'yadi. Jahannamdan chiqqaniga xursand bo'lib, jahannamga qarab, o'zini azobini o'ylab, shu yerdan qutuldim, xudoga chiqdi deb o'tiradi. Bir qancha muddat. Keyin zerikib ketadi. Aytadiki, "Ey Alloh, meni deydi, jahannamdan yuzimni o'g'irib qo'y." Bu eski dardli eski tushyapti, shu o'g'irib qo'y deydi. Shunda Alloh taolo aytadiki, "O'g'irib qo'yaman, lekin boshqa narsa so'ramaysanmi?" deydi. Desa banda, "Yo'q, so'ramayman, hech narsa so'ramayman." Alloh taolo uni jahannamdan yuzini o'g'irib qo'yadi-da, uzoqdan jannatni ko'rsatib qo'yadi. U jahannamdan burilganiga xursand bo'lib, ancha muddat o'tadi endi. Lekin jannat uzoqdan ko'rinyapti, qiziqish ortadi endi. Yo Alloh, shu jannatni oldiga olib borib qo'y meni, shu jannatni tomosha qilib turayin, uzoqdan ko'rish jonga tegdi deydi. Shunda Alloh taolo hech narsa so'ramayman degandingku deydi. Endi hech narsa so'ramayman deydi. Keyin uni yana olib borib jannatni hidlari urib turadigan, qarasa ichkaridagi rohatlar ko'rinadigan joyga qo'yib qo'yadi. Banda juda xursand bo'lib jannatga tikilib, ancha muddat o'tgandan keyin zerikish boshlaydi. Chunki kirmaganda hali. Shunda keyin so'raydi, "Meni deydi, shu jannatga kirgizib qo'y" deydi. Deganda hadisda Robbimiz kuladi degan hadis keladi shu. Bandani ustidan, ya'ni holatidan Alloh kuladi. Allohning kulishi o'ziga xos bo'lgan sifat. Hozir aqida darslarida o'tyapmiz. Kulish, gapirish, ko'rish, eshitish kabi sifatlar Alloh o'zi sabit qilgan sifat. Qur'onda, hadisda kelgan u. O'shaning uchun uni biz sabit qilamiz, ya'ni isbotlaymiz. Allohning bu sifatlari bor deymiz. Lekin uni o'xshatmaymiz. Odamga o'xshab kuladi, kulishligi tabassumga o'xshaydi, ko'rishligi ko'z bilan, eshitishligi quloq bilan demaymiz. Noto'g'ri. Biz Alloh o'ziga xos sifat bilan kuladi deymiz. Chunki kuladi hadisda keldi. Keyin u bandaga Alloh taolo aytadiki, "Orzu qil" deydi. "Orzu qil, jannatda senga nima bo'lishini xohlaysan?" deydi. Banda o'zini tasavvuri, o'zini fikri bilan hamma narsani orzu qiladi. "Menga mana qanday narsa bo'lsin, bunaqa bo'lsin." Bugun dunyoda kim nimani xohlasa, orzu qilsa, orzuni hammasini aytadi. Orzu aslida ushalmaydigan narsaga ham ishlatiladi. Umid ushaladigan narsaga ishlatiladi. Unda orzular so'raladi. Keyin tugadimi desa, "Bo'ldi, shu bo'lsa bo'ldi menga" deydi. Alloh taolo keyin o'zi ilhom qiladi. "Mana bu narsa ham kerak emasmi senga" deydi. Chunki banda esdan chiqaradi. Banda o'ziga kerak narsani ham bilmaydi. Hozir sizga to'satdan shunaqa anaqa bo'lsa, so'roq bo'lsa, "Nima xohlaysan?" desa, o'ylab ko'rganmisiz siz nimani so'rayman dedi. Hech narsa, masalan, so'raganingiz bilan siz o'zingizga yetarli hamma narsani, ya'ni sira olmaysiz, sanab bera olmaysiz. Alloh taolo o'zi ilhom qiladi. Keyin deydi, dunyodagi podshohlarni mulki, butun dunyo podshohligini mulki. Xohlaysanmi deydi? Xohlayman. O'shandan 10 barobar, o'shandan 100 barobar. Hammasi senga jannatda muhayyo, butga kirasan, abadiy yashaysan deydi. Shunda kirganda aytadiki, "Va ma utitu mitla ma utitu" deydi. Menga berganini singari hech kimga berilmadi deydi. U yuqori maqomni ko'ra olgan, eng past maqomdagi odam. Eng past
maqom jannatga kirdi, oxiri kirdi. Shu bilan bo'ldi, boshqa odam kirmaydi jannatga. Jannat juda shunaqa joy. Juma kuni bozor bo'ladi, Didor bozori. Hamma bozorga chiqadi. Bozorda Didor. O'sha juma kuni, o'sha bozorda, o'sha kuni Allohni ko'riladi. Keyin biz Hanafilar bizni Maturidiy aqidamizda jannatda ko'ramiz deyilmaydi. Jannatdan turib ko'ramiz. Chunki jannatda ko'ramiz desa, Alloh jannatni ichida degan tasavvur bo'lib qoladi. Noto'g'ri. Alloh taologa makon isbot qilinmaydi. Qanday ko'ramiz desa, payg'ambar alayhissalom 14 kunlik oyni odamlar ko'rsa talashmaydi bir-biri bilan. To'g'rimi? Hamma bir-biriga qochib turman ko'rib olay demaydi. Alloh taoloni xuddi shunga ko'riladi. Alloh taologa nisbatan masofa, Alloh taologa nisbatan ya'ni zamon, makon nisbati yo'q. Jannatda mana shu ikkita ko'zimiz bilan ko'ramiz. Bu dunyoda bu quvvati yetmaydi bizning ko'zimizni, oddiy svarkaga tikila olmaydi bu ko'z. Lekin Alloh taoloni qiyomatda ko'rishlikka Alloh taolo quvvat beradi. O'sha quvvat bilan Allohni ko'ramiz inshaalloh. Bu juda katta maqom. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي